Programmamizni Şinjan Annanna Soda Çeklik şirketi alayda qo'llagan. Zakı bilan yurgan bar yigit hammaning diqqat markazi bo'ldi. Hamma hayron va has qoldi. O yigit dediki, Annanna kaymi zakisi ana shundaq rahat, hayron bo'lish behojat. Annanna bu vaqtlar kaymi zakisi. Ko'rmanlar yaxshimisizlar? Yoshlarning to'y qilib farzandlik bo'lgandan keyingi ota-onalik safarini o'ngishli bo'lishi, shundaqla farzandlarning sog'lom va baxtli o'sib yetilishi uchun alayda yo'l qo'yilgan Şinjan Annanna Soda Çeklik şirketi tajdarligidagi farzandim uchun programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Zaynura Adil. Bugun san programmamizga bo'lsa, davlatlik ona bolalar parvarish yetakchisi Güzelnur Tuniyaz muallimni alayda taklif qildik, qarshi olamiz. Rahmat. Naqosa ekranadagi ko'rmanlar bilan bir salomlashib aytamsiz. Ko'rmanlar yaxshimisizlar? Men Şinjan Kanxon kasbiy tarbiyalash maktabining o'qituvchisi, davlatlik ona bolalar parvarish yetakchisi va ona yetakchisi Güzelnur Tuniyaz muallim bo'lman. Bu munosabat bilan hammalar bilan yuz ko'rishganda intayin xushalman. Rahmat. Qarshi olamiz. Unda qo'sa amdi biz bugun san programmamizda ko'rmanlar bilan to'ydan burungi tayyorlik to'g'risida o'rtoqlashmoqchi. Unda qo'sa amdi meni bilishimcha bo'lganda, shu ko'pincha ota-onalar farzandlik bo'lib bo'lgandan keyin ondan shu farzand tarbiyasini o'ylashadigan ishlar ko'p. Undan keyin shu amildorlik vaqtida o'ylashadiganlar oz sonli egallaydi ekan. Menimcha bo'lgani bo'lsa, shu to'ydan burunlar farzand tarbiyasini o'rganib, farzand tarbiyasiga ko'ngil bo'lish ham yaxshi deyman. Unda qo'sa to'ydan burun qanday tayyorliklarni qilishimiz kerak? Bak yaxshi savoldan birini so'radingiz. Burunqi necha vaqtdan beri davomlashib kelayotgan farzandimiz beqib cho'ng qilish jarayoniga nazar solsak, ota-onalar baliq bo'lib ko'z oldiga ko'rinib bo'lgandan keyin ha mening bolam bo'pti, endi bolamni qanday qilsam yaxshi boqaman, yaxshi tarbiyalayman deb o'ylaydi. To'g'ri. Lekin bu xuddi nimaga o'xshaydi desa, bizning telefonlarimiz ilg'orlashgan o'xshash. Xuddi dastlabda biz quloq ishlatdik, muqim telefon ishlatdik. Hozir endi olma telefon, Oppo telefonlar chiqqandan yoqib bizning hamma ishlarimiz shunday qulayliqlashib ketdi. Shunga o'xshash bu taraqqiyot hamma ishlarimizni ilgari suryotdi. Shunga o'xshash farzand tarbiyasidan iborat bu muqaddas bir vazifamizmi va bizningki turmush saviyamizning o'sishi, undan keyin bilim saviyamizning o'sishiga erishib, ishlarimiz ham osonlashyapti. Shunlashqa ishning beshini eng yaxshisi 5 yildan boshlasak, o'zimizga bak yaxshi. Bu xuddi nimaga o'xshaydi deganda, bir farzandni biz mevaga o'xshatgan bo'lsak, bu bir mevaningki yaxshi o'sil elishimiz uchun yaxshi bunda tuproqda bir yaxshi urug' o'sib yetilsa, undan keyin yaxshi daraxtdan yaxshi meva chiqadi. Shunlashqa biz o'tirib, to'xtab tura, mening bolam deyishdan burun bu bolga men qanday ta'sir ko'rsataman degan narsani cho'qim o'ylab ketish kerak. Bir farzand dunyoga ko'z ochgandan keyin uning eng ko'p vaqti oilada bo'ldi. Shunlashqa oilada ota-onaning uni ko'rsatgan ta'siri bek kuchli bo'lganligi uchun biz oldi bilan to'ydan burun to'xtab tura, bu to'y degan faqat ikki odam bir-birini yaxshi ko'rib qolsam, birga kapil yashash emas. Bundan keyin bizning hayotimizning davom bo'lgan farzandimizningki bir makoni deb o'ylab turgan vaqtimizda biz haqiqatan ney to'xtabdi, bu to'ymi oddiy ish emas ekan degan ma'noda tikilmiz. Shunlashqa bir yaxshi farzand tarbiyasi degan so'zning beshini biz yaxshi ota-ona tarbiyasi deganni boshlashimiz kerak. Unda bo'lsa, shu bolalar bo'lib bo'lgandan keyin bolalarning o'sib yetilish jarayonida uchragan masalalarga diqqat qilgan bo'lsak, buning so'ning beshi lay degan o'xshash nurg'ullarningki yildizningki ota-ona ishkanligini bayqaymiz. Masalan, bu qaysi tarafdan degan vaqtida dastlabda ota-ona bo'lgan, ya'ni er bilan ayolningki ideya jihatdan birlik kelish bo'lmay, faqatlam qarshilabningki ma'lum bir ortiqchilikni ko'rib bilan oldirab to'y qilgan vaqtida to'ydan keyin farzand tarbiyasidagi ideya kelganda birlik kelmaydi. Ya'ni to'ydan burun sizning qarshilab bilan bo'lgan kishilik qarshingiz, dunyo qarshingiz, qimmat qarshingiz qatorliq biz sanguan deymiz-ku. Shu xil ko'z qarshingiz agar birga kelmasa, to'ydan keyin siz farzandingizningki muhim ishlar uchun qaror chiqqan vaqtingizda ikki odam o'tirsa ziddiyat kelib chiqadi. Shuning bilan bolaninki nurg'ulg'an yaxshi vaqtlari qo'ldan berib qo'yish mumkin. Shunlashqa ota-ona bo'lamiz, palam yaxshi bilayman degan mushunaq bir ilg'or ideyaga ega bo'lgan yosh cho'qim to'y qilishdan burun men qanday odam tanlayman degandan boshlasak eng yaxshi bo'ldi. Shunga buningda mendaq bir qancha masalalar bor ekan men o'ylasam. Birinchi jihatdan qanday degan vaqtda ayol kishi bo'lmoqchi qiz bola men ma'lum bir turmushimdagi baxtsizlikni yoki ma'lum bir qiyinchilikni hal qilish uchun to'y qilma degan ideyadan cho'qim ozod bo'lish kerak. Bu to'y bizni cho'qim baxtli qildi, qarshilab meni baxtli qildi deb biz butun umidimizni erga bog'lab turib unda olsa bu xil ideyadagi qiz bola keyin bolalar bo'lgandan keyin o'zining burun amalga oshirmagan orzularini farzandidan amalga oshirmadi deb bolalarningki bismini oshiradigan ish keyin uchraydi bu masalalar-chi. To'g'ri. Biz cho'qim bir masala yuz berib, tam o'sib bo'lgandan keyin hal qilishimiz kerak emas. Chunki biz yangi davr yashayotgan bo'lgan keyin cho'qim yangicha bir ideal bo'lish kerak. Shunga er kishidan baxtni, er kishidan ma'lum bir masalaning hal bo'lishini umid kutib turgan qiz bola to'ygandan keyin u o'zini o'zi baxtli qilmasa, keyin bolasini baxtli qilmaydi.
Şunlaşqa bu bəxt hər bir adamın özünün qolunda bulduğu. Şuna qarşı tərəfə bism etməsi kerak. Bu birinci idea. İkinci tərəfdən qandaq deyəndə ərlərmi, oğullarım qanday oylaydı deyə vaxtda Elqi bizning ota-onalarimizniki buruq o'tmishkilarning cho'qim ayol kishi bal tarbiyalaydi, er kishi cho'qim sirtlanishlik pul topsa bo'ldi. Bu bal tarbiyasi faqat onaning ayol kishining vazifasi degan ma'qul ko'z qarashmi yangilandi. Bu farzandning tarbiyasiga er ayol kishisi birli qatnashsa, bumi hisobda to'ydan keyingi bir muhabbatlashishni o'tirib bo'ldi-ku. Bu bola deganda bu ayrim bir masala nuqsida turib buni uch burchak ayirib er kishi, men ayol kishi, bola ayrim bir masalada uch burchak bo'lib o'tmasdan to'xtab turib bu farzandimizning yaxshi o'sib ketishi uchun biz ikkimiz birlikda qatnashaylik desa to'ydan keyingi bir xil yangilik tuyg'usi yilqi durg'ular deydi to'y qilib bo'lgandan keyin turmushim bir xil ma'nisiz yangilik yo'q deb o'ylaydi amniyatda mush bolaning o'sib ketishi bir ajoyib bir ko'ngillik bir jarayonchu mush jarayon arayalishkisi birlikda qatnashsa u vaqtida bolaning o'sib ketishi bek yaxshi undan keyin o'zaro muhabbatni kuchaytiradi shunga men to'y qilsam ayolim o'tiriblam oshpazlik tomoq qilsa yoki moy qilib qolsa erim pul tepib baqsa degandek mundaq ko'n ko'z qarash hozir allaqachon amaldan qoldi degan gap chunki hozir ayollarmi o'zining qadr qimmatini yoritadi bu vaqtida ikkadam ikkimizning ishi deb o'ylagan vaqtda ziddiyat haqiqatan oz ekan chunki biz barabar his qilamiz bir bola sog'lom bo'lishi ota urushmanglar ajrashmanglar degan gapning yiltizini davatimiz hozir hisobda undan keyin uchinchi jihatdan qandoq degan vaqtda bu hamkorlik xuddi o'ng qo'l bilan so'l qo'lga o'xshaydi er kishi bilan ayol kishi birisi o'ng qo'lga birisi so'l qo'lga o'xshaydi bir hamkorlik jarayoni deb o'ylagan vaqtida bu bolaning beqishini bir xil besim yoki bir xil jabba deb o'ylamaydigan ma'qul tuyg'u bek muhimkan ondan keyin yana bir jihatdan qaysi degan vaqtda bu to'y qilishdan burun bo'lsa ayol kishi o'ziniki iqtisod jihatdan er kishi o'zining iqtisod jihatdan ma'lum darajada asoslikli olgan vaqtida o'zaro qarzdorlik tuyg'usi bo'lib qolmaydi bu chunki nima deymiz degan vaqtda yana bir jihatni aytgan vaqtida oila a'zolari bo'lgan tunishni o'xshash kerak chunki har bir odamning o'zining o'sib ketilgan muhitida yoki qiz bola dodi mehri qolmaydigan yoki o'g'il bola opa mehri qolmaydigan degandek ma'lum bir o'zining hissiyot jihatiga muhabbat jihatiga bir ehtiyoj bo'lib qolsa bu ehtiyojni qo'pib hemen to'y qilgandan keyin qiynapam man opamdek muomala qilsa yoki qiynatam man dadamdek bo'lsa yoki yo'ldoshim man dadamdek muomala qilib bir xil o'zining burunqi erishamagan muhabbatni qarshilab ba'sa deb umid kutib olgandan keyin lekin to'ydan keyin unday bo'lmaydi to'ydan keyin hamma odamning o'zining vazifasi o'zining roli bo'ldi lekin bu roldan ortiq umid kutib olgan ekan siz qasalxona masalasi kelib chiqdi degan vaqtda minnatdorlik yo'qolib ketadi chunki bizning ota-onamiz bizga shartsiz yaxshilik qilib bizni cho'ng qildi endi siz bu ota-onangiz bergan narsani yana bir siz ko'rib boqmagan nachaqdan beri bir yot bir odamlar tuyuqsiz urib tuqqan bo'lib qoldim to'ydan keyin bulardan kutib endi sen meni opamdek muomala qilmading sen qiyin opam bo'lganlar lekin opamdek yaxshi muomala qil degandek mundaq tadiliqi normani ishib ketgan muhabbat talab qilgan keyin qarshi haqiqat yaxshilik qismi sizga yaxshi muomala qismi yengayda deb cho'shda qilish kerak deb o'ylab qolgan keyin bu oiladagi bir mehr muhabbat cho'qim ko'tarilib bizga biz minnatdorlik degan bu so'z qanday minnatdorlik bildiramiz hammadanning o'zi uchun vazifasi bor nurg'un yaxshiliklarni qilish majburiyati yo'q mush ideya yo'q jihatdan nurg'un qizlar to'y qilib men qiynapamni opamdek bir mehr muhabbat beram gitsam hammamiz ancha bekor yo'q bu qiynatamizga iqtisodiyatni yordam qilmadi degandek bir qoqshashlar bu oilaning ulini bo'shaydi deydi oilaning uli mustahkam bo'lsa keyin bir farzand bu yerda cho'ng bo'lsa bir mehr muhabbat holatda cho'ng bo'lolmaydi shunga yana bir jihatdan diqqat qiladigan eng muhim bir omil nima degan vaqtida biz to'ydan burun bek go'zal o'ylayolamiz kinolardagidekchi koreyaning hindistonning kinolarigidek bir xil go'zal tasavvur romantik o'ylayolamiz bu xil narsa to'g'ri davomlashadi ammo turmushimiz kino emas kino mangu turmushimizdan yuqori o'rin turdi shunga bek go'zal bo'lib ketarmiki men shu yo'ldoshim shu o'g'illar bilan bek yaxshi ko'rishdik bir umr bir birimizga voy deb o'tib ketamizmiki deb kinodagidek go'zal romantik o'ylayapsizlar turmushdan keyin bu ajab bir ma'nisiz bo'lib qoldi men o'ylagandek bo'lmadi degandek umidsizlik kelib chiqdi shunga to'y qildigan qiz yigitlar ideya jihatdan to'xtab turib bu to'y degan nisbatan bir mas'uliyat bu oilada masalan sizning qizingiz bo'lib qolsa bu qiz cho'ng bo'lganda ko'proq o'zining dodisidek andepishni xohlashi mumkin masalan sizning o'g'lingiz bo'lib qolsa balkim siz opisidek bir ayolni o'ziniki umrlik juft qilib qolishi mumkin demak bu yerda bizning tanlayotgan obyektimiz umrlik hamroyimiz o'zimizning ham juft emas balki farzandimizning bir umriga ta'sir qiladigan ulga
Şunlaşqa siz hozir to'y qilgan vaqtingizda faqatla bir to'y qildigan odam tanlamayapsiz, balki farzandingizning bu hayotiga ta'sir qilgan bir ulguni tanlayapsiz. Faqat mush ideya bo'lgan vaqtda ondan keyin biz texmo tamkin bo'lamiz. Ondan keyin aqlimiz bilan ko'p tarafdan o'ylab turib qilalaymiz. Ashunaq bir yaxshi bir munbat tuproq bilan yaxshi bir urug' birga kelgan vaqtda ondan keyin bir yaxshi mo'lajil paydo bo'ldi. Shu ideya jihatdan oldin tayyorlikni cho'qim vaqtida qilish kerak. Demak, endi shu hozir mush yoshlarda ko'rilayotgan masalalarning hammasi mushga aytib, ideya jihatga emas ekan. Demak, endi mush ideya jihatga masalani hal qilmay turibla baldir oldirab to'y qo'ygandan keyin shu farzandlariningmi kelgusi baxtiga o'tirib qo'ygandek bir ish bo'ldi ekan. Rostchiq narsa bilib oldim jimo. Men muhmaytim mazmunlarni balkim ko'rmanlarmi? Hali jiq narsani o'rganib olgan bo'lishi mumkin, ideyasiga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Ma balani birdan aytib turing, azroq ishlarim batty qilib olay. Balani men aytib qo'ychi, bala meni kiyimlarimni aytib qo'yapti. Xotirjam bo'ling, annanna ba. Annanna? Mana qarang. Voy, yana bir isqini. Igis tanib oldi. Annanna görüşlük valla məsləhətləri. Undaq bo'lsa, hozir ham dadam shu ideya jihatdagi tayyorliklar to'g'risida fikrlashib o'tdik-ku, xiljiq narsalarni o'rganib oldik. Undaq bo'lsa, bundan boshqa qanday tayyorliklarni qilish kerak? Ondan keyin jismoniy jihatga sog'lomlik tayyorligimi bek muhim. Chunki hammamiz bolalarimiz tug'ilgan vaqtda chiroyli, aqlli, umuman tatli tug'ilishlarni qilamiz, sog'lom tug'ilishlarni qilamiz. Shunlashqa bayatdan dedik, bir urug'ning sifati bilan etizning sifati usulni belgilaydi. Shunga o'xshash, hozir ota-onalarningki to'ydan burun salomatlik jihatdagi sal qaralgan nurg'un masalalar bola tug'ilib bo'lgandan keyingi odamning ko'ngli g'ash qiladigan oqibatlarga sabab bo'lib qolyotidi. Unda bo'lganlik uchun biz to'ydan burun eng oldi bilan qiladigan ishimiz nima deganda salomatlik tekshirib. Biz nurg'unlarimiz doktorxonaga berib to'g'ri to'y qilinishdan burun biroq salomatlik tekshirish qiladi, ammo u sal yetarli emas. Buni bir misol olsam, bir qiz o'zida jiya yolg'on borligini bilmaydi ekan. Chunki doktorxonada bu tekshirishni qilmaydi-ku. Bu cho'qim tekshirish qilgan tekshirishlar emas. Bola tug'ilgandan keyin bu bolaga jigar yolg'i yuqib qoladi. Bu yuqumliq emasmi jigar yolg'i? Yuqib qoldi deb eliq bolasini emdirgili qo'ymagan. Shundan bu bola eng muhim bo'lgan ona sutidan mahrum qoldi. Shundan bu ayol bek yig'lab ketdi. "Isman to'ydan burun bilmabdiman. Az qo'sqinlik qilishdan burun men to'ydan burun o'zimning salomatligimni bir tekshirish qilsam bo'pti-ku" deb shundoq pushaymon qilib ketdi. Shunlashqa qiz yigitlar imkoniyat bor o'zi umumyuzlik bir badan salomatlik tekshirish qilib, chunki ersiyat qoldi emasmi ko'pincha vaqtlarda. Sizning qayeringiz masala bo'lsa, buningda ersiyat qilishimiz bek yuqori. Shunga o'zingiz qaysi jihatdagi bir kamchiligingizdan bolangiz bo'lmasligini orzu qilsangiz, unda bo'lsa avval siz shu masalangizni hal qilib bo'lgandan keyin bola olsangiz, bolangizga nisbatan siz bir mening sababimdan bolam ishlab bir ersiyat bilan bo'lib qolibdi degan gunohkorlik tuyg'usidan qutulasiz. Bo'lmasa bir umr o'zingiz vijdon azob tortib, "Istman bilmay qolibdi-kanman" deb qolsak, u o'rniga kelmaydi. Bolani qayta qo'shimcha qilolmaydi. Shunga salomatlik tekshirish jihatdan bek muhim. Masalan, salomatlik tekshirish jihatdan masalan eg'iz bo'shlig'i. Chunki onaninki eg'iz bo'shlig'i jihati masala bo'lsa, bolaninki teri jihatdan masala ko'rilib tug'ilgandan keyin. Masalan, asoq shurjun bo'lib ketdi, bolaning terilari bir narsa chiqib ketdi degan nurg'un masalanki yildizni surishib ekansangiz, bolaninki shu qo'saqdagi vaqtida bilan onaninki eg'iz bo'shlig'i jihatdan nurg'un kasallik bor. Masalan, eg'iz bo'shlig'i sanmadami, men tishim og'rimidi, men bek sog'lom deydi-ku. Tish og'irgan vaqt u sizning eg'irlab 3-qadam qo'ygan vaqti. 5-2 bosqichda hatto siz tishingiz masala bo'lganini bilmaysiz. Masalan, nurg'unlarimiz masalan eg'iz puraydi, ba'zi vaqtlar tishimiz miliki qanaydi, tish cho'tqigan. O'shaning hammasi bir kasallik amaliyoti. Lekin biz unga hech qachon uncha eg'ir oqibat olib kelganini o'ylamagan. Sal qarab qolgan holatlar. Shunga qon tekshirish, eg'iz bo'shlig'i tekshirish, undan keyin ayollarning bolayotganini tekshirish bu bek muhim. Bu xuddi nimaga o'xshaydi desa, biz har birimiz o'zimizniki chiroyli, pokiz, hashamatlik bir uylarning bo'lishi xohlaymiz-ku. Hargiz bir xil par yo'q yoki chiriq yo'q, suvoq uylarda turishni hech qaysimiz xohlamaymiz. Shunga o'xshash bu vaqtmi nihoyatda bir xil kasal bor yoki nihoyatda bir xil sog'lom bo'lmagan bolayotquda cho'ng bo'lish xohlamaydi. Bu bolayotgan bolaninki hisob 9 oy turgan uyichi. Shunlashqa ayollarning shu bolayotqu jihati. Undan keyin erlarniki aroq tamokimi bek ta'sir ko'rsatdi. Chunki aroq tamoka bevosita urug'ning sifatiga ta'sir qilganligi uchun hozirgi ya vaqtida tug'liq bilanmidoq, masalan, baliq bilanmidoq degan masalalarniki surishib etkazsam, shu erlarniki o'sha aroq ko'p ichganlikdan jigarni ko'rilgan masala, uniki jigar sababli ko'rilgan shu munosabatlik masalalardan kelib chiqqan.
Şunlaşqa bu demek bir yerdə bir balınınki ilqi "Recep çörəlik bal toğubsuz" deb qızalğı deydi. "Hey, balans pek çörəlikə deyimiz." Əməliyyat onunki mühim amali əməliyyatda da denk keldi. Şunlaşqa bir yerdə farzand tərbiyəsi üçün deyən nərsini biz ən aldı bilan beşiq gəlsək şu dadının salamətligi, ananın salamətligi. Ondan keyin hətta yemək içmək cəhətdə. Çünki siz toy qılıb bolğandan keyin qachon ballıq elishni bilmay qalsınız. Bunu çoxqum hesablab mən ma günü ballıq bilmə deyilim bolmaydı bəzi vaxtda. Bu xil ahvalatda siz özünüzün yemək içmək adətini, turmuş adətini özgərtməy durub, ayollar məsələn özünü xalğançılıq açıqmayfın, çoğmayfın, rampizini özgədək yeb, ərlər araqlamaqın içib, tası gündə xogo yeb durub qo'saq qilib qolgan bilan siz ashundaq bir axlat yeməklərdən jiroq turib shunaqo ma'qul sog'lom yemək ichmak odatida bo'lgan bolaninki salomatlik ishkisi haqiqatdan farq chiqadiganligini sonliq sifirlar bilan isbotlanganchu. Undan keyin turmush odati qandaq degan vaqtda hozir ham yoshlarimiz kechida do'yin ko'rib, kechga oyoq qilib, kunduzi ancha bek vaqtida qopmay degandek mandaq turmush odatda kuni qolgan bo'lsa-ku, bu bizning keyin bolamizgami liqi Yemni qilib qolgan uchur deymiz buncha. DNAda bizning hamma turmush odatimiz bir uchur shaklda saqlanib qoldi-ku. Shu ba'zan bolalarningki, ba'zan odatlari o'zligidan bo'lmaydi. Endi ba, qandi ba. Suning bislay debchi. Shunlashqa men to'xtab tura bir sog'lom, chiroyli bolam bo'lsa degan deyishni o'ylashdan burun, bola qo'saq qilishdan burun, bo'z to'ydan burun o'zimizni avvaldi bilan bir ulgulik o'zimiz to'xtab tura men mush bolamning opisi yak dadisi bo'lishga loyiqmi degan ma'lumotga tayyorlik qila olsak, u vaqtda haqiqatan balki bir umr o'zimiz faxrlanib qolishimiz mumkin degan gap. Shundoq. Endi mening hamda bilishimcha bo'lganda hozirgi ko'pincha yoshlar bo'lsa, ideya jihatdagi, sog'lomlik jihatdagi hamda pek o'ylashib ketmaydiganlar ko'p. Birinchilab o'ylaydigani iqtisodga. Iqtisod men shu bolamni beqib cho'ng qilg'idak, maktabga kirib o'qitg'idak, mushaq iqtisod yor beramdi, shuni o'ylaydi ekan. Lekin ko'pincha ota-onalar shu boyqi sog'lomlikni o'ylashgan bo'lsa, lekin ideya jihatdagi shu tayyorliklarni asosan o'ylashmaydi ekan. Menimcha rasmiy bek yaxshi bilim bo'ldi bu. Onundaki ras yana bir iqtisod jihatdan qandaq degan vaqtida Fransiyaliklarning mundaq bir tayyorlik bosqichi bo'lgan. Fransiyaliklar odatda bolalar bo'lishdan burun birinchi qildigan ishi to'y qilishdan burun ular 6 oy atrofida aralashib qarshilarning mijoz xarakterini bir bilib boqadi ekan. Ular shanxon qilmaydi ekan, bir shikoylan to'y qilgan yoki to'y 3-4 yilgacha aralashib ketgan, bundaqmi qilmaydi ekan. 6 oy atrofida aralashgandan keyin to'y qilishga qaror qilgan vaqtdan boshlab bular pul yig'adi ekan. Chunki bir bolaninki o'sib yetilgan qo'saq qolgandan boshlab mesela onun hamil tərbiyəsi qılma, bolam nisbətən mən yaxşı hamma təkşürüşlərini qılma degəngə hammasiga iqtisod ketdi. Lekin biz nurg'ullarimiz bolamiz o'g'al vaqtda yanchig'imiz tuzuk pul yo'q. Shuningdan ilqi muhim bo'lgan salomatlik təkşürüşlərini qilayli yoki bo'lsa nurg'un yaxshi ishlarni ilqi narsalarni yaxshisini seta olayli deb qolsa qiyinchilik bo'lib qoldi. Shuningdan pulning sababidan er kishi "Ey, mening bolam bo'lish oldida, lekin men aja bir yaxshi sharoit hozirlab beramidim" deyotgan. Ayol kishi qilib, "Ey, mening bolamga hamma narsaning yaxshisini olib bergim bordi, lekin ayol kishining tabiatida bog'imish erimning puli az puli jiq bo'lib qoldigan mushta bir ko'ngilsizlik bola bu dunyoga ko'z ochmay turiblar o'yilda jangizdanning besh boshini bo'ldi-ku. Shunlashqa amal bo'lsa mush baliq bo'lishdan burun ayol kishi turmush odatini yaxshi ratlab bo'lgandan keyin az to'la iqtisod tayyorlik qilsa, undan keyin nurg'unlagan ishlarga bek pul ketadi. Bu vaqtida tamtirmasdan, biz deymiz homil tarbiyasida keyin qaytim so'zlaymiz. Homil tarbiyasida balani nayt xo'shal qarshilish kerak deydi. Lekin siz balaning qo'saqda qolgan xabarni anglagan vaqtda, yanchig'im pul yo'q deydi. Bu bal to'g'ris nima xajlar degan ang bilan qilsangiz, bola xuddi uyingizga bir ishchi chekib kelsa, hozir uyda tomoq yo'q deydi, bu mehmon kelsa qanday oldiga chiqarma deb ishga oshqoz kelmasa, odamning ko'ngli yeri bo'lib ketganga o'xshash. Balag'a nisbatan bu pek ta'sir qildi. Shunga iqtisod masalasini yaxshi o'ylash kerak. Hargiz mujgurab berib men baliq bo'laychi, qo'sqinni qilibdi deb o'tlamasdan, unga cho'qim hamma tarafdan ideya jihatdan, salomatlik jihatdan, uningdagi iqtisod jihatdan tayyorlik qilish kerak. Unda qo'sa endi boya siz dedingiz-ku, farzandga nisbatan ota-onadan aytdi, muhim bir ulgi hisoblandi deb. Endi to'y qilishdan burun balki hamma odamning har xil mijoz xuylari bo'lishi mumkin. Shu mijoz xuylarini o'zgartirish kerakmi yoki asli bilan bo'lish kerakmi? Bek yaxshi savoldan birini so'radingiz. Shu qiz yigitlar to'yning oldida asli qanday bo'lsa, shu holatda bir-biriga yaxshi ta'sir qoldirib yoki shu holatni yaxshi ko'rganlikdan to'yni qaror qildi. Lekin chataqlardan boshlansa to'y qilib bo'lgandan keyin qiz bola, "Hey, men endi
yo'ldoshimninki yaxshi ko'may qilishiga sabab bo'lib qolarman bir ishlarim degandek o'zining asli shundoq bir umoq bilingan ishlari yoki o'zining ma'lum bir mijozini to'ydan keyin barbara o'zgarishga tirishadigan burun misol mijoz yo'q bo'lsa endi ozroq yaqsam bo'larmi ya degandek bir xilqi yo'ldoshim man qarmay qolarmi degandek bir qo'qish oldi kirib ketgandan keyin asli oldi yo'qolib ketgandan keyin barbara kayfiyati bisildi bu qanday degan gap degan vaqtda bir gap degisi bor burunqidek volichina qilib yigispani deb qig'ispani qildiganlar barbara ozlab qo'qish oldi o'tkazdichu shu men balam bo'lib qolsa ajrashkasam bo'lmaydi degandek bir xilqi tabiiy kelayotgan bir narsa o'zgarib ketadi o'g'ilolmi man to'y qilib bo'lgandan keyin endi qanday bo'lsam bo'laverdi degandek bundoq o'zini tashiydigan yoki men qilib qolsam shundan ayrilib qolaman degan bir qo'rqadigan holat bo'lgandan keyin buni keltirib chiqqan bir yomon oqibati sizning kayfiyatingiz bislashga boshlaydi degingiz borgan deyolmaysiz qilgingiz boshini qilolmaysiz shuning bilan bu holatda mengab siz qo'saqda bola qolgandan keyin tuqqandan keyin yig'ilib bir kelgan vaqtda portlaydigan ish chiqadi qanday degan vaqtda sen a vaqt andoq qildim a vaqt bundoq qildim deb yo'q yerdan urushib qolgan ishlarning sababi sizning asli oltingizni qabul qilgan bir odamni siz ishonmaslikdan man to'xtab turib burunqidek bo'lsam endi men yaxshi bo'lmay qolamanmi deb jiq o'ylab ketib ansirash qo'rqish odamning kayfiyatining nachar kayfiyatlarning yig'ilishiga sabab bo'lib qoldi bu xil holat nima uchun degan vaqtda shu tug'utdan keyin chanxo'yi deb jiqlar deydi tug'utdan keyin xomshi qolibdi ahobdi ko'kobdi degandek biz har xil gaplarni anglaymiz mushuninki bir uchi shu to'ydan burunqi yaxshi o'zingizning asli holatini saqlab qolmasdan qarshi tarafga bak tavxo qilma deb men bak xushamad qilay yoki misol bir xil yaxshi bo'lay degandek qarmoqqa yaxshi ko'nglingiz mush munosabatni yaxshi saqlab qolman undaq emas to'ydan burun qaysi holtingiz yaxshi ko'rgan bo'lsa to'ydan keyin shu holtingiz yaxshi ko'rdi shunga qizlar deydiganimiz to'ydan burun qanday bo'lgan bo'lsangiz to'ydan keyin ashtaq tabiiy holtingizni saqlab qo'ying o'g'illarmi o'ziniki turmush odati degandek mandaq jihatlarni o'zgarish qilsa bo'ladi lekin o'zingizniki asli xarakteringizni yo'qotib qo'ysangiz bu kayfiyat yig'ilaversa keyin bola bo'lib bo'lgandan keyin yig'ib oladigan yoki bo'lmasa boladan chiqaradigan deydigan gapni vaqti deyish kerakchu xafa qolgan bo'lsa vaqti deyish kerak lekin ashtaq bir gumon qildigan yoki qo'rqadigan ma'qul bir holat bizningki bundan keyingi farzand tarbiyasiga nisbatan bir yoshirin xavfga o'xshaydi shunga qizlarmi o'g'illarmi to'ydan burun qanday bo'lsa shu holatni qabul qilgan bo'lgan keyin to'ydan keyin asli bir xil ko'ngillik holatni saqlab qolishni qarshi tarafdan qo'rqadigan yoki xushamat qildigan ularni deb yoki ota onasini deb bir xil o'zi bir o'zgarish kirgizgandan keyin bir uvolchilik tuyg'usi shakllanib qolsa bu kayfiyat keyin bolalarga nisbatan tarbiyada yomon oqibatga kelib chiqadi shunga qiz yigitlarningki to'ydan burun o'ziniki aqlni ishqa silib tamkinlik bilan kelgusiki farzandni o'ylab turib umum jihatni tayyorlab turib undan keyin oiladan iborat bu muqaddas vazifani o'z ustiga ilishni umid qilaman rahmat demak endi ko'rmalar balkim his qilgan bo'lishi mumkin albatta bugun biz mana shu to'ydan burungi tayyorliklar to'g'risida aytib yaxshi o'rtoqlashib o'tdik mayli iqtisod jihatdan bo'lsin yoki sog'lomlik jismoniy jihatdan bo'lsin yoki ideya jihatdan bo'lsin haqiqatan yoshlar diqqat qilishga tegishli ahamiyat berishga tegishli ishlar ko'pkan bu orqali endi ko'rmalar balkim nurg'un bilimlarga ega bo'lib olgan bo'lishi mumkin men shu mazmunlar orqali nurg'un narsani o'rganib oldim sizga ko'pdan ko'p rahmat unaqa bo'lsa ko'rmalarning mana shu bilimlardan unumli foydalanishni umid qilamiz bugungi programmamiz vaqt munosabati bilan mush yerda oxirlashdi unaqa bo'lsa ko'rmalarimiz kelar qism programmamizda ko'rishaylik xayr xo'sh